Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan transportlar konstruksiyasi fanidan avtomobillarning tormoz tizimi mavzusi bo'yicha suhbat olib boramiz. Demak, mavzumuzning rejasi, demak, tormoz tizimining tuzilishi, ishlashi va uning ishlash prinsipi. Demak, ikkinchisi esa zamonaviy tormoz tizimlari. Demak, biz bilamizki, tormoz tizimi avtomobilning harakat tezligini sekinlatish, to'xtatish yoki to'xtab turgan avtomobilni joyida qo'zg'atmasdan turish vazifasini bajaradi. Bu yerda bu chizmamizda esa, demak, tormoz tizimining sxematik ko'rinishi keltirilgan. Bu yerda, demak, birinchi tormoz barabani, demak, tormoz barabani orqali biz kolodkalarimiz tormoz tizimini kolodkalarimizda tormoz tizimini demak kolodkalarimizni sıkış orqali g'ildiraklarni to'xtata olamiz va demak keyingisi demak bu yerda tormoz kanallari va bu yerda bosh silindr, ya'ni o'sha bosh silindrda bizni nimamiz tormoz suyuqligimiz biz gaz tormoz pedalini bosgan paytimizda demak tormoz suyuqligimiz oldingi va orqangi g'ildiraklarga yetkazib beriladi. Demak bu yerda va yana bu yerda demak kengayish bachogi, undan tashqari esa tormoz kuchaytirgich, ya'ni vakuum kuchaytirgich mavjud. Ya'ni biz tormoz pedalini bosgan paytimizda bizni oyoqlarimizga pedalni yengillashtirib berish uchun vakuum kuchaytirgich o'rnatilgan. Va undan keyin orqa g'ildiraklarimizda esa tormoz kolodkalari barabanli qilib ishlangan va bu yerda rabochiy silindrlar barabanlarning kerish hisobiga demak tormoz kuchini hosil qila oladi. Endi bu yerda yana keltirilgan mana bu demak bosim rostlagich, ya'ni g'ildiraklarimiz avtomobilimiz o'sha nimali garmoshkali yoki shunga o'xshash yo'llarda harakatlangan paytda orqa g'ildiraklarimizni avtomatik o'zi tormozlashi uchun va bu yerda mana qo'l tormozi ham keltirilgan. Bu qo'l tormozlari demak avtomobillarimizni ma'lum qiyalikda yoki joyida qo'zg'atmasdan turish uchun xizmat qiladi. Demak endi zamonaviy tormoz tizimlariga keladigan bo'lsak, ABS, ya'ni antiblokirovkali tormoz tizimi. Bu yerda bu ABS ning vazifasi o'sha g'ildiraklarimizni tormozlagan paytimizda qotib qolishining oldini olish, ya'ni blokirovkaga tushishining oldini olish vazifasini bajaradi. Ya'ni biz bilamizki, g'ildiraklarimiz asfalt qoplamasi bilan yaxshi ishlash uchun g'ildiraklarimiz g'ildirab turishi shart. Ya'ni o'sha g'ildiraklarimiz agar blokirovka tushib qoladigan bo'lsa, u toyish xususiyati ortib ketishi mumkin. Bizni ABS antiblokirovkali tormoz tizimimizda esa g'ildiraklarimiz qotib qolishining oldi olinadi. Mana bu chizmada ham ko'rishimiz mumkin. Demak, antiblokirovkali tormoz tizimining yaratilish tarixi, demak, o'sha mikroprotsessorli boshqaruvga ega bo'lgan ABS tormoz tizimi birinchi bor 1978-yil Mercedes avtomobillarida qo'llanilgan. Bu yerda esa o'sha ABS tormoz tizimimizni rivojlanish bosqichi keltirilgan, ya'ni o'sha boshlanishiga massasi katta, hajmi katta va hozirgi kunga kelib hajmi kichraygan, massasi ham kichraygan va uning xotira sig'imi kattarganligini, ko'payganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu chizmamizda esa ABS tormoz tizimini o'sha avtomobilga o'rnatilishini sxematik ko'rinishi keltirilgan, ya'ni ABS tormozimizni ishlash prinsipi. Bu yerda demak oddiy tormoz tizimimizdan farqi bu yerda modulyator bor va elektronni blok upravleniya, ya'ni elektron boshqaruv bloki bor. Blok mavjud. Undan tashqari esa har bir g'ildiragimizdan kelayotgan g'ildiragimizni aylanish tezligini ko'rsatuvchi datchiklar, ya'ni daraklagichlar mavjud. Bu yerda esa demak biz tormoz pedalini bosgan paytimizda qaysidir g'ildiragimiz blokirovkaga tushadigan holat bo'ladigan bo'lsa, demak signal orqali elektronni boshqaruv tizimiga va elektron boshqaruv tizimi esa demak mana bu yerda 4 raqam bilan ko'rsatilgan modulyatorga xabar uzatiladi va modulyator o'sha g'ildiragimizdagi bosimni kamaytira oladi. Shuning hisobiga demak g'ildiraklarimiz blokirovkaga tushishining oldini olishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu chizmada o'sha sxema keltirilgan. Mana bu chizmamizda esa o'sha g'ildiraklarimizga yoki avtomobilimizga o'sha ABS tormoz tizimini o'rnatilishi keltirilgan. Demak bu yerda elektronni blok upravleniya mana mavjud va modulyator. Undan keyin qolgan qismi
Uşa uşa, oldingi oddiy turmush tizimimiz qanday bo'ladigan bo'lsa, shunday. Bu yerda faqat ortiqcha o'sha elektron boshqaruv qismi va modulyator. Demak, modulyatorimiz bo'y aytganimizdek, har bir g'ildirakka alohida-alohida jetkis yubora oladi. Mana bu keyingi chizmamizda esa, demak, oddiy turmush tizimi bilan ABS turmush tizimining bir-biri bilan farqi yoki bir-biri bilan nimasi o'xshash jihatlari keltirilgan. Demak, oddiy turmush tizimimizda elektronni boshqaruv qismi va o'sha modulyator yo'q. ABS turmush tizimimizda esa qo'shimcha qilib elektron boshqaruv qismi, modulyator o'rnatilgan hamda har bir g'ildirakdan kelayotgan datchiklar o'rnatilgan. Boshqa qismlari esa o'xshash. Demak, bu yerda o'sha turmush pedali, vakuum kuchaytirgich, bosh silindr, rabochiy silindr, ish silindrlar hammasi, demak, bir-biriga o'xshash. Undan tashqari, oddiy turmush tizimimizda bosim rostlagich mavjud. Bu bosim rostlagichimiz o'sha boya aytganimizdek, g'ildiraklarimiz tebranish holatida bo'lgan paytda orqangi g'ildiraklarni o'zi tormozlay olish xususiyatiga ega. Demak, e'tiboringiz uchun rahmat.